Assalomu alaykum. Ismim Abbosbek, yoshim 23 ta. TATU Farg'ona filialini bitirganman. Hozirda front-end dasturlash yo'nalishida 3 yillik tajribaga egaman va aynan shu yo'nalishda Codel akademiyasida o'quvchilarga ta'lim berib kelaman. Ish faoliyatim asosan ta'lim berish bilan bog'liq. Bundan tashqari, freelance sifatida real loyihalarda ham ishlab kelmoqdaman. Front-end dasturlash o'zi nima? Front-end dasturlash bu veb-saytlar yoki veb ilovalarining foydalanuvchi ishlatadigan va foydalanuvchi ko'rinib turgan qismini yaratish jarayonidir. Oddiy qilib aytganda, front-end bu saytga kirganingizda ko'rinadigan barcha narsalar. Matnlar, tugmachalar, shakllar va rasmlar va ularning joylashishi va qanday ishlashidir. Bunga misol Uzum, Asahi va shunga o'xshash bir qator sotuv saytlarining ko'rinish qismi va bundan tashqari Hemis tizimi, Kundalik.com kabi tizimlarning ham ko'rinish qismlari front-end dasturchilar tomonidan ishlab chiqiladi. Front-end dasturchilarning asosiy maqsadi foydalanuvchilar uchun qulay, tezkor va jozibali eng asosiy interaktiv bo'lgan veb-saytlarni ishlab chiqishdir. Front-end dasturchi bo'lish uchun dastlab HTML, CSS, SAS, Bootstrap va Tailwind kabi texnologiyalarni o'rganish lozim. Bu texnologiyalar yordamida har bir o'rganuvchi har qanday qiyinchilikdagi dasturlarni va veb-saytlarni ko'rinish qismini mukammal holatda yarata oladi. Undan so'ng esa JavaScript dasturlash tili va uning React kutubxonasini o'rganish kerak. Bular yordamida saytlarni dinamik holatga keltirish mumkin. Ya'ni saytlardagi biz foydalanadigan tugmachalar va ularning qiladigan amallari. Bundan tashqari har xil slaydlar va eng asosiysi saytni backend qism bilan bog'lash jarayoni aynan shu dasturlash tilida o'rgatiladi. Agarda siz front-end dasturlash yo'nalishiga qiziqsangiz va o'rganmoqchi bo'lsangiz, 7 oy mobaynida akademiyamizda bu yo'nalishni o'rganishingiz mumkin. Kurs afzalliklari bu chuqurlashtirilgan o'quv jarayoni va har oy yangilanadigan o'quv rejasi va bundan tashqari eng asosiysi har bir bitirayotgan o'quvchi o'zida 30 ga yaqin loyihalar bo'lishi. Undan tashqari o'quvchilarga bitiruv oldidan malakali ustozlar tomonidan ishga joylashish tavsiyalari beriladi. Agar sizda qo'shimcha taklif va fikrlar bo'lsa, kommentariyada qoldirishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.